Aksiyalarning joyi oshxonada emas, balki chegirmalar bo'layotgan do'konda. Munis savdo do'koni o'zining namunali hamda sodiq mijozlari uchun ajoyib aksiyani boshladi. Agarda siz 3 million so'mdan 7 million so'mgacha mahsulot xarid qilsangiz, sizga 9 oy muddatga hech qanday foizlarsiz mahsulotingizni xarid qilish imkoniyati beriladi. Agarda mahsulotingizning narxi 7 million so'mdan yuqori bo'lsa, 12 oyga foizlarsiz bo'lib to'lash imkoniyati beriladi. Agarda siz bo'lib to'lashga emas, balki naqdga mahsulot xarid qilmoqchi bo'lsangiz, unda sizga Munis fayzli mebellarda ishlab chiqarilayotgan mebellar uchun 15 foizli chegirma qilib beriladi. Yangi mijozlar uchun esa faqatgina fond orqali savdo qilish imkoniyati mavjud. Aksiya 7 apreldan 14 aprelgacha davom etadi. Hurmatli ayollar, siz ham aksiyadan unumli foydalanib qoling. Buni ham olaman.